assalomu alaykum kodiz uchun maxsus haybere dastariga xush kelibsiz yana bir marta assalomu alaykumlar sizlarni hayberend dastarida ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman bugun sizlar bilan xudo xohlasa hellow word dasturini yozishni davom ettiramiz mana bu yerdamaqola maqola ochilib turgan ekan maqolani mana shu qismini ochib qo'yishimiz kerak edi demak o'tgan darsada sizlar bilan mana Hello World ward maqolasidagi konfiguratsiyani bajardik va bugun sizlar bilan xudo xohlasa mana shu persistence class haqida persistence klassni yaratamiz ya'ni mana bu narsalarni yozib bo'ldik mana shu student klassni bugun yaratib u haqida sizlar bilan xudo xohlasa gaplashamiz ho'p aslida bu bizda persistence class hisoblanadi persistence class nima ekanligi bir og'iz gap bilan tushuntirib bersam shu javadagi klass qaysiki databezga databezdagi tebl bilan bog'langan ya'ni databezdagi tebl bilan bog'langan klassga persistence class deyiladi o'sha klassni sizlar bilan hozir shuni yaratib yozib qo'yishimiz kerak i e, qolganini mana shu nimadan o'zingiz o'qib olasiz e, maqolada o'qib olasiz u muhimini man sizlarga tushuntirib berdim и e, demak hollowordga borsak i e, mana shu hollowordda demak mana shu klassni yaratishimiz kerak demak bitta student degan klass yaratib olamiz mana shu joyda bit oddiygina yani student degan klass yaratib oldik va o'sha student degan klassni endi biz habirnet e, habrnet orqali o'sha ma'lumotlar bazasida tebil yaratishni xohlaymiz ya'ni harkerak osha bu klassdan falan falan ustularga ega bo'lgan falan nomli tablni yarat deb aytib qo'yishimiz kerak bo'ladi demak biz mana bu ent annotatsiyadan foydalanishimiz kerak keyin mana shuni o'zim bittalab tushuntirib bersam demak biz entity enttannotatsiyassidan foydalanamiz annotatsiyasi hu klassdan shu klassdan tegishli tablni yaratish kerakligini bildiradi ya'ni habret bizni mana shu klassni skaner qilib chiqadi o'rganib chiqadi va shu klassdan table yaratish kerakligini bildiradigan annotatsiya hisoblanadi va undan tashqari biz table annotatsiyasidan foydalanamiz qaranglar barcha hozir olayotgan import qilayotgan klasslarimiz java x sakkiz yuzda joylashgan ya yani java x persistenc pakkiz yuzda joylashgandir mana shu pakkiz yuzni olishimiz kerak demak table annotatsiyasidan foydalanamizda va ma'lumotlar bazasida yaratilmoqchi bo'lgan teblni nomini yozib qo'yamiz hozir biz mana shu yerda deb nom yozib qo'ydik hop boshidan shu maydalab tushuntirishga harakat qilaman mana shu teblni biz mana shu yerda hozir nomini yozdik yaz, ya'ni shu klassdan ma'lumotlar bazasida student degan tebil yaratiladi agar mana bu yerda masalan deylik student jon desak ma'lumotlar bazasida student jon degan tebl yaratiladi va u bizda javada student klassiga ulangan bo'ladi hozir shularni biz yasayapmiz и mana bu narsani tebl annotatsiyasini yozish ixtiyor shart emas ya'ni majburiy emas agar biz o'sha şey, teblni nomini klasni nomidan farqli qilishni xohlasakgina yozamiz ya'ni mana bu klassni nomidan farqli ravishda teblni nomi yozilishi kerak bo'lsa biz mana shu yerda yete annotatsiyasini yozib qo'yamiz e, tavsiya etaman har doim shu narsani yozib qo'yganingiz ma'qul и e, annotatsiyasini yozdik sababi shu klass endi bizda shu klass hozir shu klassdan shu data bezda data yaratish kerak hokazo hokazoni bildirish uchun yoziladigan in klasdir yana dalshe yozib ketsak hozir mana bu yerda tagiga chizib chiziq qilib yozib qo'yibdi ya'ni ideint bizga hozir mana shu ishga tushirsak dasturni qandaydir xato borligi haqida taxmin qilib aytyapti ya'ni biz enti klass yaratdikmi albatta o'sha insi klassda o'zini primary kiysiga ega bo'lishi kerak ya'ni o'sha tebl yaratsak o'sha tablda albatta bitta primary key bo'lishi kerak o'sha primary keyni biz yozib qo'yishimiz kerak demak klassda oddiygina integer Iı, private integjer id degan bitta ustuni de, yozdik ya'ni o'zgaruvchi yozdik va unga biz id annotatsiyasini yozib qo'ydik id annotatsiyasi demak mana shu nimadan mana shu o'zgaruvchidan qolum yaratiladi va o'sha qolum bizda id sifatida ishlatiladi ya'ni student degan tablning id degan ustuni ya'ni shu qolumi bizda primary key ekanligini bildirish uchun ishlatilgan annotatsiya hisoblanadi ya'ni mana shu bizda demak annotatsiya mana shu field bizda primary key ekanligini bildiradi va ma'lumotlar bazasida tebl yaratilganda bizda id qolum e, ya'ni ustun primary key deb yozib ketiladi va hokazo undan tashqari deylik e, nimalari bor edi qaraorlik name surname va agelari bor bu ekan bularni ham hozir shoshilmasdan bitta bittalab yozsam kattaroq qilib qo'yishim kerak uzr esimdan chiqib ketibdi e, string e, name deb yozib qo'ydim I string mana bu joyda surname deb yozib qo'ydik surname name va bizda yana privat integer age bor ekana mana age yozib qo'yildi hop endi hozir shunaqa yozib qo'ysak bizda mana shu student class scanner qilinadi va unda to'rtta ustun yaratiladi ya'ni student degan table yaratiladi va unda to'rtta ustun bor ekan birinchi ustun id uni tipi integer ekan ikkinchisi name uni tipi string ekan ya'ni ma'lumotlar bazasida varcha ikki yuz ellik besh deb yaratiladi surnam ham surname degan ustun yaratiladi varchar ikki yuz ellik deb yozib qo'yiladi va ech degan ustun yaratiladi va u bizda oddiygina tipli bo'ladi yani va hokazo endi shunaqa yozib qo'ysak bo'laveradi ammo bizda yana bitta kolum annotatsiyasi bor kolum annotatsiyasi orqali o'zgaruvchini nomidan farqli bo'lishi kerak bo'lgan ustunlar ko'rsatiladi ya'ni mana shu o'zgaruvchiga hozir ma'lumotlar bazasidagi student tabledagi name ustuni bog'lanadi ya'ni name osha name degan ustun yaratiladi agar biz o'sha e, yaratilmoqchi bo'lgan ustunni ya'ni kolumni nemini boshqacha qilib masalan name jon deb yaratishni xohlasak mana shu annotatsiyasidan annotatsiyasidan foydalanamiz va nemga xohlagan bitta nemni yaratib beramiz ya'ni bizda hozir e, name degan ustun emas name jon degan ustun yaratilib qoladi mana bunda esa surnem mana bunda age degan ustunlar yaratiladi ammo tavsiya etiladi har doim mana shu kolum annotatsiyasini yozib qo'yish ya'ni qolum annotatsiy yozmasak ham bo'laveradi yozmasak ham o'sha klassdan o'sha ustundan tegishli o'zgarv tegishli ya'ni o'sha o'zgaruvchidan tegishli e, nimalar ustunlar kolumlar yaratiradi ammo mana buni yozib qo'ysak bizga bu shu qolgan dasturchilarga qulay bo'ladi ya'ni bitta qarab ha shunaqa yozib qo'yilgan ekan deb сразу tushunib olishadi maslahat beriladi də, har doim shu colm annotatsiyaini yozib va shu nemni yozib ketishni va hokazo sizlar bilan hozir bitta persisten klassni ko'rsatdik ya'ni o'sha ma'lumotlar bazasidagi qaysidir tablega ulanishi kerak bo'ladigan klassni ko'rsatib qo'ydik endi shu klassni turgan joyigacha biz habr konfiguration yozishimiz kerak ya'ni mana bu joydan mapping klass deb mana shunaqa joydan i bizda deylik o'sha dasturlash tochka uz deyman ya'ni mana bu asosiy pakec bor dasturlash tochkau pak t qilamiz va uni ichida student degan o'sha klassni ko'rsatib qo'ydim va biz mana buer joyda student deb yozdik endi klassni nomini o'zgartirsak yaxshiroq bo'lardi keyina shuni hozirdan o'zgartirib ketamiz student entity deb yozib ketamiz kimdir o'sha student deb yozib ketadi kimdir uni student entity et kimdir uni student model deydi ya'ni model klasslar deydi yoki kimdir entity klasslar deydi yoki okay, model class deganda de, shu bilingki hammasi bitta narsani nazarda tutyapti va o'sha narsa ham o'sha klasslar shu ma'lumotlar bazasidagi jadvallarga bog'langan klasslar nazarda tutilyapti ya'ni hozir данный momentda siz bilan yozgan klassimizda demak mana buni hozir man, man renam qilib o'zgartirib qo'yaman refaktor qilamiz renam qilamizda student n deb yozib qo'yaman oddiygina stuyentni o'zini kuş, qo'shimcha qo'yib ketsak ham bo'lardi lekin student o'xshagan klasslar hali judayam ko'p bo'ladi masalan oddiygina student ensi bor student dto student kontroller student servis student repozitory hokazo hokazolar hok hok ko'p bo'ladi va mana bu student enchisini o'zini alohida yozib ketganingiz ma'qul ma'nosi demak student enchi demak o'sha ma'lumotlar bazasidagi qaysi tablega ulangan klassni bildiradi boya aytganimdek ba'zan buni bizda student model klass deyiladi ya'ni model maa shua modl deydi model klassmi yo modal yoki model deydi xullas yo bunaqa yo bunaqa deb aytib ketadi ba'zi joyda model klasser deydi ba'zi joyda nt klaster deydi hammasi bir birgu hammasi bitta nazar bitta narsani nazarda tutilyapti biz sizlar bilan mana shu entity degan tushunchani olib ketamiz va hamma joyda o'sha şey ent qo'shimchasini qo'shib yozib ketamiz va hokazo demak hozir sizlar bilan bitta oddiy persiis klassga namuna ko'rdik ya'ni shu nt klasslarga klassiga bitta namuna ko'rdik va uni biz hibernet orqali qo'shib qo'ydik mana bu annotatsiyalar haqida bir ozgina gaplashdik va bular haqida hali sizlar bilan to'liq xudo xohlasa gaplashamiz demak ammo hozir start bersak bizda hali hech qanday narsa bo'lmaydi chunki biz meinda o'sha işte start bergan paytimiz habernetni uyg'otib habernetga mana bu konfiguratsiya fayllarini turgan joyini ko'rsatib qo'yish logikasini yozmaganmiz Uni uni sizlar bilan xudo xohlasa keyingi dars yozamiz demak videoga layk bosish esingizdan chiqmasin kanalimizga a'zo bo'ling video yoqqan bo'lsa kommentariya yozib qoldirishni unutmang demak keyingi darsda ko'rishguncha xayr omon bo'ling va har doimgidek don't be silly and develop your brain